O'zbekistonda oilalarning asosiy muammosi telefon va ijtimoiy tarmoqlar bo'lib chiqdi. Bu haqida Jamoatchilik fikrini o'rganish markazi tomonidan o'tkazilgan tadqiqot natijalarida ma'lum qilindi. Tadqiqotga ko'ra, ishtirokchilarning 45% telefon, internet va ijtimoiy tarmoqlarning ko'rsatayotgan ta'siri oilalardagi asosiy muammo sifatida ko'rsatgan. Bu ko'rsatkich moliyaviy qiyinchiliklar, er-xotin o'rtasidagi kelishmovchiliklar hamda qarindoshlarning oilaviy hayotga aralashuvidan yuqori bo'lgan. So'rov natijalari yoshlar orasida ushbu muammo yanada dolzarb ekanini ko'rsatdi. Xususan 18-24 yoshdagi ishtirokchilarning 51%, 25-34 yoshdagilarning 46,2% va 35-44 yoshdagilarning 46,1% telefon va ijtimoiy tarmoqlar ta'sirini oilaviy muammolarning asosiy omillaridan biri sifatida baholagan. Shu bilan birga ko'pchilik ishtirokchilar ijtimoiy tarmoqlardagi hashamatli hayot oiladagi kelishmovchiliklarning asosiy sababi ekanini ham aytib o'tgan. Tadqiqot doirasida oilani saqlab qolishga xizmat qiluvchi omillar ham o'rganilgan. Ishtirokchilar fikricha, ajrimlarning kamayishida o'zaro hurmat va ishonch, og'ir hayotiy vaziyatlarda bir-birini qo'llab-quvvatlash, ochiq va samimiy muloqot muhim ahamiyatga ega. Shuningdek, ishtirokchilarning 18,5% telefon, internet va ijtimoiy tarmoqlarning oilaviy hayotga salbiy ta'sirini kamaytirish ham ajrimlarning oldini olishga ham xizmat qilishini ta'kidlagan.